Immunitet inson organizmini tabiiy himoya qalqoni. Uning asosiy vazifasi ichki tizimni ishdan chiqaruvchi faktorlarni aniqlash va ularga qarshi kurashish, inson salomatligini himoya qilish. Siz uchun taklif qilayotganimiz maxsus biologik qo'shimcha immun tizimi uchun muhim bo'lgan moddalar bilan ta'minlaydi. Stressli vaziyatlarda immunitetni saqlash immunomodulyator Forte har qanday zararlantiruvchi omillarga qarshi organizmning immun tizimini muvofiqlashtiradi. Infeksiya, intoksikatsiya, ionli nurlanish, autoimmun kasalliklari, turli xil ikkilamchi immunitet tanqisligi davrida tavsiya etiladi. Shuningdek, organizmda yallig'lanish jarayonlarini bartaraf etadi. Yurak qon tomir tizimiga ijobiy ta'sir ko'rsatib, qonda xolesterin darajasini kamaytiradi. Immunitetning tashqi ta'sirlarga tezkor javobi immunomodulyator kompleks. Birinchi